Bir paytlar inson yovuz va yirtqich hayvonlardan qo'rqar edi. Bugungi kunda hayvonlar insonlardan, odamzoddan qo'rqyapti. Nima uchun? İnsanların tabiatı o'zgarib boryapti mı? İnsanlar o'zligini yo'qotib boryapti mı? Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, Mahalla Seli kanalining qadrdon muxlislari, efirda Minbar dasturi. Biz bugün Minbar dasturida yana bir muhim mavzuga murojaat qilamiz, ya'ni brakonyerlik mavzusiga. Xo'sh, brakonyerlik o'zi nima? Bu tushuncha qachon paydo bo'lgan va jamiyatimizda bu tushunchaga munosabat qanday? Bugun aynı shu savollarga javob topishga harakat qilamiz. Xo'shdaka sizdan boshlasak. Brakonyerlik tushunchasi bu hayvonot dunyosidan foydalanish degan tushuncha bordi. O'zbekiston Respublikasining o'sha hayvonot dunyosini muhofaza qilish va undan foydalanish to'g'risidagi qonuni bor. Ushbu qonunda mana shu hayvonot dunyosidan foydalanishda tartibini belgilab beradi. Avvalambor hayvonot dunyosidan qonuniy foydalanish mumkin va noqonuniy foydalanish mumkin. Qonuniy foydalanish bu o'sha belgilangan ruxsatnomalar asosida, belgilangan joylarda, alohida ajratilgan hududlarda hayvonot dunyosidan o'sha ovchilik va sport maqsadida foydalanish mumkin. Yoki bo'lmasam alohida ruxsatnomalar olgan holda hayvonot dunyosini o'sha pitomliklarda ko'paytirish orqali yoki bo'lmasam boshqa bir faoliyat turlarida hayvonot dunyosidan foydalanish mumkin. Aynan mana shu qonunda belgilangan talablarga rioya etmagan holatda, belgilanmagan joylarda, belgilangan, ya'ni taqiqlangan ov qurollari bilan hayvonot dunyosidan o'zboshimchalik bilan va shafqatsiz foydalanish bu bevosita brakonyerlik deb ataladi. Mana shu brakonyerlik tushunchasi, demak, o'sha qonunchilikda belgilangan talablarga rioya qilmagan holatda taqiqlangan ov qurollari bilan belgilanmagan joylarda o'sha taqiqlangan mavsumlarda deymiz. O'sha holatlarda shafqatsizlarcha hayvonot dunyosini yo'q qilish yoki bo'lmasam hayvonot dunyosidan shafqatsizlarcha foydalanish desak ham bo'ladi. Brakonyerlik tushunchasi. Aynan, demak, qonun buzilish holati yuzaga kelganda aynan brakonyerlik tushunchasi yuzaga keladi. Rahmat. Va qonun buzilish haqida gapiryapsiz. Aynan qanday holatlarda qonun buziladi va bugungi kunda mana shu qonun buzilish holatlarini oldini olish uchun qanday qaror farmonlar qabul qilinyapti? Bu borada boshqa ekspertlarimizga yuzlansak, marhamat. Mustaqillik e'lon qilingandan boshlab eng birinchilardan bo'lib 1992-yilda tabiat muhofaza qilish to'g'risida qonunda jonli tabiat muhofaza qilish 21 moddasida belgilab o'tilib, bundan keyin 2016-yilda o'simlik dunyosini muhofaza qilish va undan foydalanish, hayvonot dunyosini muhofaza qilish va undan foydalanish to'g'risida qonunlar qabul qilindi. Aydan mana shu qonunlar haqida aytyapsiz-da, mana 2016-yilda qabul qilindi. Mohiyatida nima aks etgan? Bunda albatta shu narsa bu jamiyat tushunchalari rivojlanayaptiki, bunga talab belgilangan, mana hayvonot dunyosidan yoki o'simlik dunyosidan foydalanishdi. Uni asosiy qonunni mazmun mohiyatdan tortib, nima sababda, nima uchun xizmat qiladi bu qonun? Nimalarni tartibga soladi? Ovchilik yoki o'simlik dunyosidan foydalanishdi. Oqilona foydalanish nima? Noqilona foydalanish nima? Tushunchalardan tortib, atamalardan tortib, foydalanish muddatlari, foydalanish turlari, ya'ni bu yerda foydalanish muddatlarida o'simlik dunyosida ham, hayvonot dunyosida ham foydalanish muddatlari belgilanadi. Foydalanish turlari deysa, asosan bu ikkiga bo'linadiki, maxsus foydalanish, ya'ni ruxsatnomalar asosida, ya'ni umumiy foydalanishda, ya'ni bu insoniyat har bir viloyatlarimizda, hududlarimizda o'simlik dunyosini zaxirasiga qarab, o'sha hududlardan Davlat ekologiya qo'mitasi bilan kelishilgan holda mahalliy davlat hokimiyat organlari me'yor belgilaydi. Bu umumiy foydalanish. Demak, ruxsat berilgan, ruxsat berilmagan hududlar. Ruxsat esa bu maxsus Davlat ekologiya qo'mitasidan ov qilish uchun yoki o'simlik dunyosidan foydalanish uchun yillik ajratiladigan kvotalar asosida ruxsat beriladi. Bu yillik bu shakllanadi. O'simlik dunyosidan, hayvonot dunyosidan foydalanish me'yorlari belgilanadi. Rahmat fikrlar uchun. Yana davom etamiz. Albatta, aynan mana shu hayvonlarga mehr ko'rsatish va insoniy fazilatlarni saqlab qolish borasida ko'ngilli guruhlar ish olib boradi. Marhamat. Assalomu alaykum. Mehr-oqibat jamiyati albatta ko'ngillilarimiz bor. Ko'ngillilarimiz juda ko'p. Ijtimoiy tarmoqlarda ish olib boramiz. Albatta, ijtimoiy tarmoqlardagi guruhlarimizga har xil vaziyatlar, har xil shikoyatlar kelib tushadi. Bu guruh qachon faoliyatini boshlagan? 9 yil bo'ldi. 9 yil bo'ldi jamiyat. Siz qancha bo'ldi a'zo bo'lganingizga? Men a'zo bo'lganimga ko'p bo'lmadi, 2 yil bo'ldi.
Şu iki yıl, bu iki yıl devamında ben şu faaliyette obarama. Şimdi yaşlıgımdan canavarlarını yaxşı korardım. Köçede korgan kursiz, eğer juda qiynalgan canavarlar ko'p. Ayniqsa itler, mushuklar qiynalgan. Ve bizani jamiyatimizda unchalik yaxshi ko'rishmaydi. Ayniqsa it, mushuklarni juda ham zaharlash masalan ko'p. İtlerini şefkatsiz tutup geçiş brigadaları masalan bor. Boşpanalarımız yok. Hayvonlarni sevgan odam, menimcha yaxshi ko'rgan odam shunaqa ahamiyat berib volontyorligiga baribir keladi. Mana shu 2 yil haqida gapiryapsiz. Mana shu 2 yil ichida murojaatlar ko'p bo'ldimi yoki kamayyaptimi? Murojaatlar kamaymayapti, ko'payyapti. Hozir yiliga 1,5 mingtadan oshiq shikoyatlar kelib tushyapti. Jamiyatimizda shunaqa volontyorlarimiz bor. Hadataysvalar yozishadi. Mana ichki ishlarga uzatamiz. Keyin ichki ishlar bilan birgalikda shu sudlarga qatnashib, birgalikda shu ishlarni olib boramiz. Rahmat fikrlaringiz uchun. Mana aynan bularni fikrlarini eshitdik. Demak, murojaatlar ko'payib boryapti degan fikrlarni aytyaptilar. Umuman mana shunday holatni ham brakonyerlik holati bilan bog'lasak bo'ladimi mutaxassislarimiz? Yoki bu umuman boshqa faoliyatmi, boshqa? Yo'q, men demoqchimanki, bizga faqat uy hayvonlari bo'yicha emas, shunaqa yovvoy hayvonlar bo'yicha ham shikoyatlar keladi. Kimdir kafelarda tulkilarni qafasga solib qo'ygan, ekologiya qo'mitasi bilan birgalikda ham ishlaymiz. Zooparklar bor. Masalan, kimdir uyida, shaxsiy uyida yovvoy hayvonlarni ushlab turibdi. Yo'lbars nimalarni qafasga solib qo'ygan. Shunaqa shikoyatlar ham kelib tushadi. Ular bo'yicha ham ishlaymiz. Hayvonot dunyosini muhofaza qilish mandan foydalanish to'g'risidagi qonunda ko'ra, yovvoy hayvonlardan foydalanish mana shu qonunchilik bilan tartibga solingan va buni nazorati bevosita Davlat ekologiya qo'mitasiga yuklatilgan. Endi Davlat ekologiya qo'mitasi faqat yovvoy hayvonlar bo'yicha faoliyat yuritadi. Yovvoy hayvonlar muhofaza qilish, ular oqilona foydalanish tartibga solish, unga ruxsatnomalar berish, uy hayvonlari bo'yicha boshqa bir normativ hujjatlar bilan tartibga solinadi. Aynan yovvoy hayvonlarga bo'lgan munosabat, yovvoy hayvonlarda o'sha noqonuniy ovlanishi bu brakonyerlik deymiz biz. Uy hayvonlariga agar qanaqadir zarar yetadigan bo'lsa, u brakonyerlikka kirmaydi bu narsa. Chunki qonunchilikda aynan yovvoy hayvonlarga mana shu belgilab qo'yilgan normativlar. Rahmat fikrlar uchun va aynan boshqa tashkilotlardagi mutaxassislarimizga murojaat qilmoqchiman. Aynan Sobir aka O'rmon xo'jaligi Davlat qo'mitasidan mutaxassisimiz. Marhamat, fikrlaringiz bu borada qanday ishlar amalga oshirilyapti? Qanday muammolarimiz bor soha doirasida? Avvalambor bizi O'rmon xo'jaligi tizimidagi xo'jaliklarda shu brakonyerlikka qarshi kurashish uchun har yili qo'shma reydlar uyushtiriladi. O'zimizning o'rmon inspektorlari tomonidan shu ov mavsumi taqiqlangan hududlarda tungi va kunduzgi reydlar ishlar amalga oshirilib, ovchilarga tushuntirish va ko'rsatmalar berib boriladi har doim. Bu holatlar yildan yilga biz o'rmon xo'jaliklarimizda ovchilikka qarshi kurash davomida bizda yildan yilga statistikamiz kamayib boryapti. Masalan, bir yilda masalan 2021 yildagan bo'lsak 20 ta 30 ta bo'lgan bo'lsa, bu yil 2022 1 avgust holatigacha 12 tani tashkil qilyapti noqonuniy ov bo'yicha. Hozir mana har bir mutaxassisimiz ta'kidlab o'tyaptilar, alohida demak, o'sha ruxsat beriladigan hudud va ruxsat berilmaydigan hududlar. Keling, mana shu tushunchalarga ham alohida batafsil ma'lumot beraylik. Qaysi jihatlarga qarab ruxsat beriladi? Mana bizlar masalan o'zimizni biz O'rmon xo'jalik davlat qo'mitasini oladigan bo'lsak, biz O'rmon xo'jalik davlat qo'mitasi faqat idoraviy nazorat ishlarini amalga oshiramiz. Faqat o'rmon fondi yerlarda nazorat ishlarini olib boramiz. O'rmon fondidan tashqari yerlardagi nazorat ishlarini, umumiy ishlarni ekologiya davlat qo'mitasi amalga oshiradi. Biz ekologiya davlatgasi bizni o'rmon qo'mitasining tasarrufidagi milliy tabiat bog'larida ov qilish qat'iyan man qilinadi. Bu hududlarda hech qachon ov qilinmaydi. Bundan tashqari davlat qo'riqxonalari, buyurtma qo'riqxonalari, biosfera rezervatlarida ham ov qilish taqiqlanadi. Muhofaza etiladigan tabiiy hududlar to'g'risidagi qonunda aniq qilib belgilab qo'yilgan nima faoliyat yuritiladi, nima faoliyat yuritilmagan ko'rsatib o'tilgan. Shuning uchun bu hududlarda qat'iyan ov qilish taqiqlanadi. Ov qilish mumkin bo'lgan hududlarda, masalan, o'rmon xo'jaliklari, o'rmon ov xo'jaliklaridagi ovchilik jamiyatlariga qarashli bo'lgan ovchilik hududlarida ruxsat beriladi. Ov maska faqat mavsumida, bir mavsumidan beriladi. Chunki buni aniq hisob-kitob qilingan olimlar tomonidan. Masalan, hayvonlarning ko'payish davrida yoki
uçup ketish davrlarida hayvonlarni bezovta qilish, ularni ov qilish taqiqlanganligi sababli biz ilmiy tadqiqot tomonidan o'rganib chiqilganda ovlar ov qilishning mavsumi belgilangan. O'sha mavsum asosida beriladi. Rahmat fikrlar uchun. Shu o'rinda demak, Bosh prokuraturadan mutaxassisimiz borlar, Jahongir aka, qanday holatlarda demak ish demak prokuraturaga yetib boradi? Ekologik nazoratni qonun bilan ekologiya qo'mitasi organlariga berilgan. Reydlar, nazorat tadbirlarida qonun buzish holatlari bo'yicha choralarni ekologiya qo'mitasi chora ko'rib ketadi. Qo'pol qonun buzish holatlari bo'lganda albatta biz hamkorlik o'rnatganmiz, qo'shma tartiblarimiz bor. Bunday murojaatlarning ham bosqichlari bor, to'g'rimi? Aynan sizlarga yetib borgunga qadar. Endi ha, o'zini kriteriyasi bor. Qo'pol qonun buzilishi bo'lganda zarar miqdori juda ko'p bo'lsa, juda o'simlik hayvon dunyosiga katta zarar yetkazganda jinoiy ish ochilish masalasi bo'ladi, shunda bizga beriladi. Biz har bir holatni o'rganib, tegish mutaxassislarni jalb qilib va huquqiy baho beriladi shu paytda. Hozir endi hozirgi bugungi ko'rsatuvdan juda xursand bo'ldim. Global hozirgi kundagi ko'ryapmiz, jamoatchilik ham buni e'tirof etyapti. Barakanerlik bo'shmilik dunyosiga, barakanerlik hayvonot dunyosiga, barakanerlik har bitta holatga fuqarolarimiz o'z munosabatini bildirib kelmoqda. Kattami, kichigimi, har bittasi ham qonun buzilishi. Biz uni har bittasi bilan mana hamkorlik o'rnatganmiz. Ichki ishlar bilan ham, ekologiya qo'mitasi bilan ham har bittasi bilan keskin kurashyapmiz va keskin kurashib, keskin chora ko'rib bormoqdamiz. Tabiatni muhofaza qilish bo'yicha kelgusida mana yanada rivojlantirish niyatlarimiz bor. Toshkent tabiatni muhofaza qilish prokuraturasini ham tashkil qilganmiz. Mana prezidentimiz tashabbusi bilan yilning boshida Zomin ekologiya prokuraturasi tashkil qilindi. Bu hammasi tabiatni asrash, avaylash va kelajak avlodga yetkazish, qulay ekologik muhitni saqlash. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2021 yil 30-dekabrdagi atrof muhit muhofaza qilish hamda ekologik nazorat sohasidagi davlat organlari faoliyatini tizimini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qarorining 76 sonli qaroriga asosan ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasi, Ichki ishlar vazirligi va Milliy gvardiya tomonidan hamkorlikda yo'riqnomalar hamda reja grafik qaror bilan tasdiqlandi. Bu demak joylarda hozirgi kunda 90 ta ekopatrullar tashkil etilgan bo'lib 2022 yildan boshlab Ichki ishlar va Milliy gvardiya hamda ekologiya qo'mitasining joylardagi hududlari bilan birgalikda grafika asosan maqsadli reydlar o'tkazilmoqda. Bugungi kunda hududlardan demak o'tkazilgan tadbirlar davomida hududlardan 4 ta ov quroli, 278 ta taqiqlangan baliq ovlash anjomlari, 1 ta avtotransport, 27 ta qayiqlar, 5 tonnadan ziyod baliq mahsulotlari olib qo'yildi. Shu o'rinda demak hurmatli studiyamiz ishtirokchilari, bizda lavhamiz bor, e'tiboringizni monitorga qaratamiz. Marhamat. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2022 yil 10-yanvardagi baliqchilik tarmog'ini yanada rivojlantirishning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori bilan Arnasoy hududida baliq ovlashga 1 yil muddatga moratoriy e'lon qilingan bo'lib, baliq ovlash qat'iyan taqiqlanadi. Shuningdek, suvdan to'rlar va ov qilish qurollari yig'ib olinib, suv omborini baliqlantirish maqsadida ilmiy asoslangan o'rganishlar amalga oshiriladi. Biroq shunday harakatlarga qaramasdan fuqarolar tomonidan qonun buzilish holatlari uchrayapti. Jumladan joriy yilning 24-iyul kuni Aydar Arnasoy ko'l hududida olib borilgan ekologik nazorat reyd tadbirlarida 3 nafar fuqarolar tomonidan noqonuniy ravishda 216 dona baliqlar ovlanganligi aniqlandi. Huquqbuzarlar tomonidan ovlangan 218,5 kg baliqlarni ovlash uchun tegishli tashkilotlardan hech qanday hujjatlar rasmiylashtirilmagan. Noqonuniy baliq ovlash natijasida 61 million 530 ming so'm miqdorida tabiatga zarar yetkazilganligi ma'lum bo'ldi. Joriy yilning 6-may kunida ham Tuskon ko'li hududida 9 nafar fuqarolarning baliq ovlashga taqiq qo'yilgan muddatlarda baliq ovi bilan shug'ullanayotganligi aniqlandi. Fuqarolar jami 36 bosh, ya'ni 33 bosh do'ngpeshana, shundan bir boshi 10 kg'dan ortiq, 3 bosh oqsila baliqlarini noqonuniy ravishda taqiqlangan ov quroli, leskali to'rlar bilan ovlab, hayvonot dunyosiga 39 million 960 ming so'm miqdorida zarar yetkazishgan.
Mana hurmatli ishtirokchilarimiz, mutaxassislarimiz lavhani tomosha qildik. Aynan soha doirasida mutaxassisimiz ham borlar. Marhamat. Xalqimizda bir chiroyli maqol bor. O'roqda yo'q, boshoqda yo'q, xirmonda hozir. Mana shu brakonerlarni ham mana shunga o'xshatish mumkin. Mana shu hozir lavhada ko'rib turgan baliqlarni mana shu holatgacha yetishtirish, vazn olishi uchun uni shu holatgacha o'stirish bu o'ziga yarasha mashaqqat talab qiladi. Baliqchi tadbirkorlarimiz ham baliqlarni ko'rib turibmiz qay darajada tayyor holatga kelganda tovar baliq holatiga kelgan. Mana shu holatga kelguncha o'zini mashaqqati bor. Suvni pH'ini tekshir, kislorodini tekshir, oziqasini vaqtida ber. Har bir jarayonlarni qoldirmasdan mana shu holatga yetkazishgan. Brakonerlar esa mana shuni kimnidir mehnatini hech qanday mashaqqatsiz erishishga harakat qilish. Buni sababini nimada ko'rsata olasiz? Nazoratni kuchaytirish kerakmi-kin yoki qonun choralarini kuchaytirish kerakmi-kin? Hozirgi kunda bizda qonun choralari ham, nazorat ham yetarli darajada. Men o'ylaymanki, avvalambor inson dunyo qarashini o'zgartirish kerak. Kechiring meni, agar bu mulk meniki emas, buni yetishtirish uchun meni mehnatim singmagan, kimnidir bu mehnati, agar men shu insonni o'rnida bo'lganimda edi, nima qanaqa qabul qilardim degan fikrlar bo'lgan edi, balki bu darajagacha yetib kelmas edi. Elektr qarmoqdan foydalanib baliq ovlashning suv osti hayvonot va o'simlik dunyosiga nechog'li katta zarar yetkazishi hech kimga sir emas. Afsuski, mamlakatimizda baliq ovlashga taqiq o'rnatilayotganiga qaramasdan, ov qilishning mana shunday ta'bir joiz bo'lsa, nomardlarcha usulidan foydalanib, qonun buzilish holatlarini amalga oshirayotganlar ham uchrab turibdi. Jumladan, shu yilning 12-mart sanasida Aydar Arnasoy ko'llar tizimi suv maydoni hududidan shu yerda yashovchi fuqarolar tomonidan taqiqlangan ov quroli bo'lgan elektr qarmoq yordamida jami 44 bosh baliqlar, shundan 38 bosh zog'ora, 4 bosh tovon baliq va 2 bosh oqsila baliqlari ovlanayotganligi aniqlandi. Ushbu holat yuzasidan hujjatlar rasmiylashtirilganda hayvonot dunyosiga 10 million 94 ming so'm miqdorida zarar yetkazilgani ma'lum bo'ldi. Mana shu holatda brakonerlik bilan shug'ullanish nafaqat o'sha tovar holatida yetishtirilgan baliqlarga zarar beradi. Mana ekologiya qo'mitasidan tashrif buyurgan mutaxassislarimiz juda yaxshi bilishadi. Nafaqat tovar baliqlar, balki elektr qarmoq, shunga o'xshagan taqiqlangan qurollar bilan ovlanganda o'sha tovar holidagi 2 kilo, 3 kilo yoki 1,5 kilogacha yetib kelgan baliqlar o'lishdan tashqari mayda holatda, hali kichkina chavoq holatdagi baliqchalar ham, chavoqlar ham nobud bo'ladi. Bu nafaqat tabiatga o'sha 1,5-2 kilolik baliqni zararini, balki baliqchilikni zaxirasiga ham zarar yetkazadi. Mana shu hududlarda nazorat qilish mumkinmi? Aynan mana shu brakonerlar borib, ov qilishi va mana shunday ziyon yetkazish holatini oldini olish mumkinmi? Yoki shunaqa bir bemalol hududki, ular bemalol mana shu faoliyatini amalga oshirilyapti. Nazorat qanday bo'ladi? Aydar Arnasoy ko'llar tizimi tabiiy suv havza hisoblanadi bu. Bir nechta ko'llarni, uchta ko'llarni birlashmasdan iborat. Bu yerda Davlat ekologiya qo'mitasidan uzluksiz respublikamizda har qanday tabiiy hududlarda davlat nazoratini ekologiya qo'mitasi amalga oshirib boriladi. Bu yerda biz olib borilayotgan hududda baliqchilik xo'jaligidan tortib, uni yuritishdan tortib, brakonerlikka doğru, uni baliqni har bir baliqchi tabiiy suv havzasi biriktirildimi, unga majburiyat ham yuklanadi, uni muhofaza qilish, hisobini yuritish, baliqlantirish degan zarbleniya deydi. O'sha baliqchiga baliqlantirish degan majburiyatlar ham yuklanadi. Lekin mana bunday holatlar borki, muammoni bir necha sana butish mumkin. Bizda respublikamizda ov qilish va ov xo'jaliklari to'g'risida qonun belgilangan bo'lib, respublikada ovda o'sha baliq ovi ham muddatlari keyin belgilanganki, unda muddatda mana 25 martdan boshlab to 5 iyunga doğru. Forel baliqlari esa bu oktyabr, sentyabrdan 25dan oktyabrdan 25ga doğru urchish davri bo'ladi, baliqlarni ko'paytirish davri bo'ladi. Mana bu paytda taqiqlangan vaqt bo'ladi, muddat bo'ladi ov qilish. Butunlay hamma baliqchilar ham u yerdan baliq ovlashni taqiqlaydi. O'sha hududlarga ogohlantirish nima deydi? Taxtachalarimi qo'yiladimi? Ov qilish mumkin emas. Bu hududda ov o'sha belgilangan buyruq qabul qilinadimi, muddat yaqinlashtirilib, davlat inspektori har bir baliq xo'jaligini ogohlantirib chiqiladi. Baliqchilik xo'jaliklari u yerdagi qayiqlardan tortib ovlovchi qurollari, to'rlarni ham
su havzadan butunlay yig'ishtirib olinadi. Bu yerda faqat ovch brakonerlikka qarshi kurash, noqonuniy ovchilarga qarshi kurash uchun inspektorlar qayiqda yurishi mumkin. Dastavval o'zi normativ huquqiy hujjatlar bo'yicha konstitutsiyaga yuzlanadigan bo'lsa, 55-moddada yer, yer osti boyliklari, o'simlik va hayvonot dunyosi umummilliy boylikdir va ular davlat muhofazasidir deyilgan. Undan keyin boya ikkita qonunni aytib o'tishdi va buni javobgarligi, bu qonunchiliklarni buzganlik uchun qanday javobgarlik bor? O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 202-moddasi bor. Ya'ni o'sha hayvonot va o'simlik dunyosidan foydalanish qoidalarini buzish. Bunga xuddi o'sha mana mumkinmas bo'lgan vositalar, o'sha elektr qarmoqlar dedimi, to'rlar deyishdi, har xil vositalar orqali ovlash va shunga o'xshagan moddalar o'sha qilmishlar bo'yicha javobgarlik belgilangan 202-modda. Endi bu javobgarlik bo'yicha kim nazorat qiladi? Kim tortadi buni? Deydigan savolga Jinoyat protsessual kodeksining 345-moddasiga binoan ichki ishlar organlari tergovchilari bu faoliyatni amalga oshiradi. Ya'ni shunaqa holat aniqlanadigan bo'lsa, o'sha aniqlagan davlat organi yoki jamoatchilik vakili ichki ishlar organiga murojaat qiladi. Ichki ishlar organi jinoyatchini qo'zg'aydi bu borada. Shu. Rahmat fikrlaringiz uchun va bularning fikrlariga marhamat javob berishingiz mumkin. Aynan bir hududda baliqlarning ham turi bor. Ovlanadigan va o'sha ovlanmaydigan turi mavjud degan fikrlarni aytdilar bularni. To'g'ri. Menimcha bular qizil kitobga kiritilgan baliqlarni yoki sanoat usulida yetishtiriladigan baliqlarni nazarda tutyaptilar adashmasam. Qizil kitobga kiritilgan baliqlar umuman ovlanmaydi yoki ma'lum bir me'yorda belgilab qo'yilgan bo'ladi. Endi ovga chiqqan inson qayerdan biladi bu? Men endi brakonerlikka kiritilmagan. Baliq ovlashda tabiiy suv havzalarida har qanday ruxsat berildimi? Ovlash uchun belgilangan turdi o'lchami bor. Baliq turiga qarab, vobla baliqdan tortib boshqa baliqqa do'r o'lchanadigan baliqni ovlash uchun belgilangan turlari bor. Bu taqiqlangan qurol o'sha narsani masalan 25, 37, 27 deb o'shanga qarab turdi o'lchamiga qarab taq belgilanadi. Me'yor belgilanadi. Hozir bitta narsa muammoki bizda hozir tabiiy suv havzalaridan ovlash baliq ovlash esa kvota degan so'z, ya'ni bir yillik me'yordan chiqib ketdik biz. Bu narsani biz yana qaytish kerakki, agar mana bu hozirgi kunda muammo tabiiy suv havzalarimizda aydara nasayga ovlayotgan baliqchilardan tortib, bu sintetik mana bu turlardan foydalanish mumkin emas. Aydar anasi suv havzasini tub qismida turli xil bu narsalarni cho'kindi, boshqa xil ifloslar nimalar bilan tashlanib bu narsani o'zgarish, uni ifloslanishga olib keldi. Baliq turlarining kamayishiga olib keldi. Uni ustiga suvda kam tushishi hisobiga uni suvda sho'rlanishlari mineralizatsiyasi oshib ketdi. Hozirgi paytda baliq turlarini har bir turi sazan necha o'lchamda yoki zog'ora baliq deydi. Oqsilar necha o'lchamda, do'ng peshona qaysi o'lchamda ovlanish me'yorlar tartiblari qonunchiligimizda aniq ravishda belgilab o'tilgan. O'zbekiston Respublikasi prezidentining joriy yilning 11 avgustdagi 189 sonli farmoni bilan mahallalarda xizmat olib borayotgan profilaktik inspektorlarga bir qator vakolatlar berildi. Xususan ekologiya va tabiat muhitini muhofaza qilish muhofaza qilishga doir huquqbuzarliklarni oldini olish hamda bu borada brakonerlikka qarshi kurash bo'yicha vazifalar belgilandi. Aynan profilaktik inspektorlari o'z vakolat doirasida quyidagi holatlarda tergovga qadar tekshiruvni olib borishlari yoki bo'lmasa huquq o'sha belgilangan moddalar doirasida ma'muriy javobgarlikka tortish huquqlari berildi mazkur farmon bilan. Bu farmon ayni vaqtda o'sha mahallalardagi o'sha ko'pchilik sezmaydigan holatda bo'ladigan o'sha brakonerlik yoki atrof muhitni muhofaza qilish bilan bog'liq muammolarni ham hal qilishga qaratilgan jiddiy e'tibor bo'ldi desak muammo bo'lmaydi. Qanday tashkilotlar bilan hamkorlikda ishlaysizlar? Bu ayni vaqtda bu takliflar o'sha O'zbekiston Respublikasi Ishlar vazirligi hamda Davlat ekologiya qo'mitasi taklifi yuzasidan mazkur farmon qabul qilingan hamda va bu farmonda belgilandiki, o'sha Davlat ekologiya qo'mitasi inspektorlarining hamkorlikda amalga oshiriladi. Biror bir shaxsdan kelayotgan o'sha murojaat yoki xabarga ko'ra o'rganish olib boriladi. Bu bo'yicha tegishliligi bo'yicha qaysi davlat organiga tegishli bo'lsa, misol uchun Davlat ekologiya qo'mitasi xodimlarining vakolat doirasidagi moddalar bo'lsa, ularga to'g'ridan-to'g'ri yo'naltiriladi. Rahmat, murojaatlar asosida ishlanadi. Rahmat fikrlaringiz uchun. Shu o'rinda yana bir savol bo'ladi hurmatli ekspertlarimizga. Mana yaqinda
eşitdik, o'sha kuzatdik. Demak, o'sha Rossiyadan kelgan fuqaro ayiqni otib o'ldirganligi haqida, otganligi haqida. Bu borada qanday fikr mulohazalarni bildirasiz? Qanchalik asosli? 2021-yilda bo'lgan voqea bu. 2021-yilda aynan mana shu qo'ng'ir ayiqni o'sha Rossiya fuqarosi kelib, ov qilish maqsadida kelib, o'sha qo'ng'ir ayiqqa ruxsatnoma berilgan va o'sha qo'ng'ir ayiqni olinganligi 2021-yilda bo'lgan voqea edi. Bu juda ham haqiqatan ham ruxsatnoma berilgan. Ijtimoiy tarmoqlarda ham bu chiqib ketdi. Bunga bo'yicha juda ham ko'p muhokamalar ham bo'ldi. Davlat ekologiya qo'mitasi bu bo'yicha o'zining munosabatini ham bildirgan. Endi qonunchilikda bitta narsa borki, hozir biz aytayapmizki, qonuniy ov bor deyapmiz, noqonuniy ov bor deyapmiz, to'g'rimi? Qonuniy ov bo'yicha Fanlar akademiyasi bor, O'zbekiston Respublikasi Fanlar akademiyasi tomonidan hayvonot dunyosi bo'yicha umumiy ma'lumot beriladi, ya'ni xulosa beriladi. Qaysi hayvonlarni ov qilish mumkin, qaysi hayvonlarni ov qilish taqiqlanadi. O'sha ov mavsumiga kelgan paytda Fanlar akademiyasi butun respublika bo'yicha xulosa beradi. Ya'ni tahlil qiladi ular. Ilmiy yondashgan holatda, ilmiy o'rgangan holatda qaysi hayvonlarni tabiatdan ovlash mumkin, o'shanga yarasha bir yilda 10 ta yoki 20 ta hayvonlar sonidan kelib chiqib xulosa beradi. Ya'ni o'sha kvotaga ruxsatnoma desak ham bo'ladi, xulosa beradi. O'sha Fanlar akademiyasi tomonidan berilgan xulosaga asosan Davlat ekologiya qo'mitasi ruxsatnoma beradi. Chet el fuqarosi bo'ladimi, O'zbekiston Respublikasi fuqarosi bo'ladimi, ular tomonidan Davlat ekologiya qo'mitasiga arizalar kelib tushadi o'sha ovlash bo'yicha hayvonlarni. Biz o'sha arizalarga asosan Fanlar akademiyasidan xulosa so'raymiz, ya'ni masalan, qo'ng'ir ayiqni ovlashga ariza kelgan bo'lsa, biz Fanlar akademiyasiga beramiz. Fanlar akademiyasi o'zini xulosasini beradi. Demak, shuning uchun ruxsatnoma berilgan, to'g'rimi? O'sha Fanlar akademiyasidan kelishgan holatda va Vazirlar Mahkamasining alohida qarorini chiqargan holatda bu bo'yicha ruxsatnoma berilgan haqiqatan. Qonuniy jihatdan olib qarasangiz, qo'ng'ir ayiqqa o'rganish ko'rganda ko'rsatilgan taqdim qilingan hujjatlarga asosan ekologiya qo'mitasi tomonidan qonuniy ruxsatnoma berilgan. Bu qonuniy ruxsatnoma qachonki ekologiya qo'mitasi o'zidan o'zi berolmaydi, aytganidek Fanlar akademiyasi ijobiy xulosa bersa o'sha hayvonga, ijobiy xulosa bergandan keyin Vazirlar Mahkamasiga taqdim qilinadi o'sha. Vazirlar Mahkamasi tomonidan haqiqatdan shu hayvonga otishga o'lja ovi sifatida ruxsat bergandangina keyin ekologiya qo'mitasi ruxsatnoma beradi. Agar ikkita tashkilot xulosa bermasa ekologiya qo'mitasi hech qachon ruxsatnoma berilmaydi. O'shanda ham istisno tariqasida aytiladi, hayvonlarning belagiga yoshi o'tganligiga qarash e'tibor berilib, nazar ustirib otiladi. Masalan, ayiq bom yoki boshqa qizil kitobning yoshi o'tgan bo'lishi mumkin. U yoshi o'tgandan so'ng belagiga o'lim holati kuzatiladi. Shuni hisobini olib, o'sha hayvonlarga ov qilishga yoki 2 ta yoki 3 taga beriladi maksimum. Unaqa ko'p berilmaydi. Shuning uchun ijtimoiy tarmoqlarda ko'p bu muhokama qilindi, asosiy narsa o'shanaqa bo'lgan, asosiy narsa. Rahmat. Aynan mazkur holat bo'yicha huquqshunoslarimiz qanday fikr bildiradilar? To'g'risi, rasmiy bayonot kutamiz. Rasmiy bayonot agar tasdiqlagandan keyin, chunki fake ma'lumotlar juda ham ko'p. Kuni kecha Jizzaxda qo'ng'ir ayiq. Endi hozirgi holat fake emas, aynan yo'q, aytmoqchi bo'lganim, mana rasmiylarimiz javob berdi. Demak, bu qonuniy bo'lgan. Nimaga? Chunki Fanlar akademiyasi va o'zaro o'sha qonun ijro etuvchi hokimiyat organlari bu bo'yicha ruxsat bergan deyildi. Mana kuni kecha ham Jizzaxda qo'ng'ir ayiq o'ldirildi, ovchilar tomonidan o'ldirildi. Qo'ng'ir ayiqni o'ldirilish sababi u 2 ta odamni o'ldirgan ekan degan xabar chiqib ketdi. Keyin oradan vaqt o'tayapti, 1-2 soatcha o'tayapti. Bu feykligi, bu Rossiyada bo'lganligi xabari chiqyapti. Vaholanki 2 soat ichida u qayerlarga u odamlar murojaatlar qilib tashlagan, vohimalar bo'lib, bunaqa narsalar juda ham ijtimoiy tarmoqlarda ko'p. Va shuning uchun ham biz birinchi navbatda rasmiy tasdiqlangan, ishonchli bo'lgan manbalardan ko'rishimiz kerak. Aynan shu bo'yicha biz lavhamiz bor, e'tiboringizni qaratasiz. Ijtimoiy tarmoqlarda shov-shuvlarga sabab bo'layotgan ushbu holat aslida Rossiya Federatsiyasining Baykal Orti o'lkasida sodir bo'lganligi aniqlandi. Bu haqida Rossiya Federatsiyasi Amur viloyatining hayvonot dunyosini muhofaza qilish boshqarmasi mas'ul xodimlari tomonidan rasmiy munosabat bildirilgan. Shu o'rinda yurtdoshlarimizdan bu kabi noto'g'ri ma'lumotlarga ishonmaslikni va O'zbekiston Respublikasining qonunchilik hujjatlariga muvofiq yolg'on xabarlar tarqatish javobgarlikka tortilishi mumkinligi haqida eslatib o'tamiz.
Ekologiya davlat qo'mitasi tasarrufidagi Zomin davlat qo'riqxonasida asosan Tianshan qo'ng'ir ayig'i yashaydi. Yaqinda qo'riqxona hududida o'rnatilgan 20 dona fotoqopqonlar obyektiviga muhrlangan ayiqlarning tasvirlariga ko'ra, ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan xabardagi ayiq bilan Zomin qo'riqxonasida yashaydigan ayiqlar bir-biriga mutlaqo o'xshash emas. Ayiqlarni ovlash taqiqlangan bo'lib, qo'riqxonalarda ayiqlar muhofaza ostiga olingan. Mana shunday fake xabarlarni oldini olish uchun yoki nazorat qilish yoki to'xtatish uchun nimalar qilish kerak? Vaqtida rasmiylar o'z vaqtida munosabat bildirish kerak bo'ldi. Ijtimoiy tarmoqqa bildirilgan yoki bir keltirilgan ma'lumot har bir yo'nalishga qarab soha mutasaddi vazirlik va idoralar tomonidan rasmiy munosabat bildirib borilyapti. Hozir bu narsa juda yaxshi yo'lga qo'yilgan. Har bir vazirlik idoradan. Xalqimiz bu narsa hamma gapga ham to'g'ridan-to'g'ri ishonib qolaverish kerak emas. Ko'ryapmiz-da, ijtimoiy tarmoqlarda odamlar uyida sher boqyapti-da, sher bolasini boqishyapti. Bunga shu tegishli idoralarning javobini kutmoqchi edim. Masalan, bolasini boqyapti, ko'z bo'yamachilik uchun. Itni boqqanda ashaynik o'sha bo'yin bog' olib, ko'chada ko'tanaq yurganlar bor-da. Shu bo'yicha munosabat bildirsa, bu qonuniymi, qonuniy emasmi? Sherlar bizda endi hech qanaqa bizga tur emas. Chetga bizga yashaydigan muhit emaski. Bularda bir respublikamizda Davlat ekologiya qo'mitasidan har qanday yovvoyi hayvonlarni ovlash yoki foydalanish yoki bularni respublikamiz hududiga olib kelish, olib kirish, uyda saqlash, ko'paytirish, pitomniklar yana tashkil qilish tartib qoidalari mavjud. Unga sharoiti mavjud bo'lsagina haqiqatan buni ko'paytir ertalga shuna mutaxassislar fikri kelishgan hol bo'lgandan keyin esa bizada to'g'ri ro'yxatga olinib pitomnik ro'yxatga olinib shunga saqlash uchun yoki olib kirish uchun sitez ruxsatnomasi beriladi. Qonuniy tartibda bu narsa amalga oshirilayotgan holatlar yoki noqonuniy har qanday harakat javobgarlikka tortilib borilish holat bo'lyapti. Aynan yuqorida qonun buzilish holatlari va jarimalar haqida gapirib o'tdik. Keling, mana shu jarimalarning miqdori qancha bo'lyapti va mana shu miqdor o'sha qilingan aybga yarasha bo'lyaptimi yoki kammi, ozmi? Fikrlar, marhamat. Respublika bo'yicha qaraydigan bo'lsak, statistik ma'lumotlarga qaraydigan bo'lsak, 21-yil mana shu aynan 7 oylik davrida 443 ta holat shunaqa noqonuniy hayvonlarni ovlash holatlari aniqlanib, 524 million so'm jarimalar qo'yilgan. Va hayvonot dunyosiga yetkazilgan zarar uchun 102 million so'm zararlar belgilanib, o'sha huquqbuzarlardan undirilgan. 22-yildagi statistikaga qaraydigan bo'lsak, 22-yil aynan 7 oyda bu holat 224 tadan tashkil qilgan va 307 million so'm jarima va 90 million o'sha hayvonot dunyosiga yetkazilgan zararlar undirilgan. Endi solishtiradigan bo'lsak, statistikaga qaraydigan bo'lsak, bu holat 2021-yilga nisbatan 22-yilda 49% ga kamaygan. Xuddi shunday mana baliqlarda noqonuniy ovlanish bo'yicha ham 21-yilda 497 ta holat aniqlangan. 22-yilda esa mana shu aynan shu davrda 237 ta holat aniqlanib, 52% ga kamaygan. Endi buni kamayish sabablari bir nechta sabablar bor. Bu birinchi sabablardan bittasi shu davlatimiz rahbari tomonidan 21-yil shu avgust oyida o'tkazilgan selektorlarda aynan shu brakonerlarga qarshi kurash bo'yicha bir nechta topshiriqlar berganlar. Bu topshiriqlardan bittasi shundan iboratki, ekologik patrul tezkor guruhlarini tashkil etish. Ekologik patrul guruhlari bu aynan Ichki ishlar vazirligi va Milliy gvardiya bilan birgalikda ekologiya qo'mitasi inspektorlari hamkorlikda o'sha brakonerlik holatlariga qarshi kurash bo'yicha guruhlar tuzilgan. Bu respublika bo'yicha 90 ta guruh bor hozirgi kunda. Mana shu guruhlar hozir kunda mahallalargacha tushib borildi. Aynan brakonerlarga qarshi kurash bo'yicha faoliyatini yuritib kelyapti ular. Rahmat fikrlar uchun. Keltirilgan zarar miqdori hayvonot dunyosiga katta bo'lsa, yuqoriga qarab, agar unga nimasini eng kam yuqori jarima miqdori 600 barar. Agar yoki unga qamoq jazosi ham belgilanganki, agar uni 5 barar, 600 barardi, 5 barobarga ko'paytirilgan qiymatga qoplasa qamoq jazosidan ozod bo'lish mumkin degan. Ya'ni bu narsa 300 ming eng kam ba'zi hisoblash miqdori bo'ladigan bo'lsa 100 barobar bo'ladi, 30 million, ya'ni uni 6 barobar bo'ladigan bo'lsa oddiy qiymatda ham mana hisoblash bo'lish mumkin. Jarima miqdori bizga o'z-o'zidan belgilangan qiymatda qo'yilgan bor.
Mutaxassis sifatida aynan mana shu jarimalarni demak mana tahlil qilib beryapsiz. Ko'pmi yoki kammi nazorat qilishga? Albatta fuqarolar mana shu jarimaga qarab demak qilishim kerak, qilmasligim kerak degan xatoni o'ylashi uchun. Bu narsani buni haqiqatan to'g'ri aytasan. Shu o'ylash faqat bu narsa bitta jarima bilan belgilanmaydi. Bizda ekologik ong madaniyatimizda tushuncha bo'lish kerak. Qo'yiladigan har bir huquq buzarlikda tabiatdan foydalanishda bize eğer oladigan bo'lsa 1,5 mingta davlat ekologiya qo'mitasi 1,5 mingta inspektor bor. 36 million aholi 35 million oshiq aholiga 1,5 million aholi har birtasini qo'riqlab yura olmaydi. Bu uchun har birimiz tabiatni muhofaza qilishga, atrof muhitni muhofaza qilishga, uni yovvoyi hayvonot, o'simlik dunyosidan tortib, chiqindisiga doğru, suvimizga, yerimiz, havomizga doğru hammamiz mas'ul bo'lishimiz kerak. Jarimaga qarab belgilanishi bu noo'rinda. Davlat ekologiya qo'mitasi jarimaga solish bilan bu narsani emas, xalqimizda ongini bu narsani o'zimizda qadriyatlarimiz asosida xalqni yana ham bir ko'rsatish xalqimizda shunga e'tiborliroq bo'lishga undaydi. Biz faqat jarima bilan belgilanishga biz o'zimiz ham unga qarab qolgan joyimiz yo'q. Baliqchilik sohasi bo'yicha savol beradigan bo'lsam, mana baliqchilik sohasida tabiiy suv havza ijara asosida foydalaniladi. O'sha aniqlangan huquqbuzarlik holatlarida aynan ijarachilikka aloqasi bo'lmagan shaxslar tomonidan brakonerlik qilinganlik holati aniqlanganmi va tabiatga yetkazilgan zarar bo'yicha jarimalarni qanchadir miqdori suv havzadan foydalanuvchi ijarachiga ma'lum bir miqdorda yetkaziladimi? Chunki u ijara asosida foydalanyapti. U o'sha joyda baliq yetishtiryapti. Va o'sha yetishtirayotgan baliqchilikka nafaqat tabiatga, tadbirkorga ham qaysidir darajada zarar yetyapti. Shu bo'yicha ham jarimalarni qanchadir bir miqdorini o'tkazib berishmi? Shunaqa rejimlar bormi? Brakonerlik holatida tabiiy suv havzalariga birinchi navbatda biz ishlaymiz. Çünkü suni su havzalarının o'zining egasi bor. Suni su havzalari alohida yuridik shaxs bo'lgan holatda uni o'zini baliq yetishtiradi, o'zi xolasa oladi, o'zi qo'riqlaydi, boshqa qiladi. Biz unga qaramaymiz, biz asosan tabiiy su havzalariga. Aydar Arnasoy ko'llari, mana Sirdaryo daryosi, Amudaryo daryosi, Zarafshon daryolari. Xullas mana shunaqa tabiiy su havzalari bo'yicha biz nazoratni amalga oshiramiz va bevosita tabiiy suv havzalaridagi brakonerlik va baliq ovlanishi noqonuniy holatlar bo'yicha qarshi kurashamiz. Vazirlar mahkamasining tegishli qaror loyihasi yaqinda qabul qilindi. Aynan Aydar Arnasoy ko'llar tizimida o'sha ko'lni ijaraga berish va baliqchilikni rivojlantirish bo'yicha o'ta shunaqa topshiriq ketganki, norma o'sha baliq ijarachi olgan hududda ovlangan baliqlarda masalan noqonuniy holatni aniqlasak, o'shani tushgan pulni qaysidir miqdorini o'sha ijarachilarga baliqchilikni rivojlantirish uchun ajratib berish topshirig'i ketgan. Bu ish endi boshlandi hozir. Aydar Arnasoy ko'llar tizim bo'yicha alohida Vazirlar Mahkamasiga topshiriq ketgan. Boshqa hududlarda bunaqa topshiriq yoki qanaqadir normativ yo'q. Monitorda ham yuqorida ko'rib o'tdik, e'tibor bergan bo'lsangizlar, aynan bir fuqaromiz, demak, baliqni mana ovlayapti. Va buni ijtimoiy tarmoqlarda ko'rsatyapti. Bu ham qaysidir ma'noda qandaydir bir fuqarolarimizga qo'shtirnoq ichida o'rnak bo'ladimi? Ular ham shunday xatti-harakatni amalga oshirishiga. Bu noqonuniy ov deyiladi. Haqiqiy ovchi bunaqa o'zini bu darajada ko'rsatib, madaniyatsiz bu ko'rsatuv bilan ommani jalb qilib yoki boshqa qilish bilan ko'rsatib bera olmaydi. Men o'zim shaxsan bunday yirik o'lchamdagi baliqlarni tutib, ya'ni bu videolar bilan maqtanish videolarini chiqarishga qarshiman. Ya'ni bu video o'sha hududda, ya'ni o'sha baliq brakonerlarni jalb qilishga undov hisoblanadi. Biz Toshkent viloyatida brakonerlikka qarshi juda katta tadbirlarni amalga oshiramiz. Toshkent viloyati tabiiy suv havzalari juda boy. Chirchiq daryosi, Ohangaron daryosi, Angren daryolari va Sirdaryoning Toshkent viloyati qismi ham bor. Toshkent viloyatining qirg'og'i bor Sirdaryoda i biz ushbu hududda tarixiy tadbirlarni olib borganimiz jarayonida shunday holatlarga duch kelamizki, huquqbuzarlarni ushlab, ushbu holatlarni hujjatlashtirgan jarayonimizda avvalambor ushbu brakonerlikni olib borayotgan fuqarolar, shaxslar ijtimoiy, ya'ni madaniy yordamga muhtoj bo'lgan fuqarolar ham bo'lib chiqadi ko'proq, ya'ni faqatgina o'sha qo'pol qilib gapirganda tirikchiligi, o'sha faqat pul manbai brakonerlikdan tashkil topgan.
Biz fakat ki ularni jarima qilish bilan emas va balki buni oldini olish bo'yicha ham juda ko'p ishlar amalga oshiramiz. Ushbu fuqarolarni keyinchalik bu brakonyerlikni shug'ullanmasligi uchun ularni boshqa ish bilan ta'minlash, ya'ni mahalla kesimida va hokimiyatlar bilan birgalikda ushbu fuqarolar to'g'risida ma'lumotlarni berib, brakonyerlikni oldini olish bo'yicha targ'ibot ishlarini amalga oshirib boramiz. Aynan mana ijtimoiy tarmoqlardagi hozirgi kabi lavhalarga ham munosabat bildiriladimi? Aynan ijtimoiy tarmoqlarda yoritilyapti va ularga jazo turlari ham qo'llaniladimi? Albatta, bunday roliklar ijtimoiy tarmoqda chiqqan lavhalar bo'yicha Davlat ekologiya qo'mitasi raisi tomonidan qat'iy topshiriq belgilangan. Tezkor tartibda o'sha tezkor guruhlar tashkil qilingan. O'sha qaysi hududdaligini aniqlab, o'sha videolar orqali o'rganishlar olib boriladi va bir kun hattoki soat darajasida ushbu videolarga rasmiy munosabat berilib, belgilangan tartibda choralar ko'riladi. Ovchilik gruppasi degan ijtimoiy tarmoq bor, Telegram gruppalarda yoki o'sha baliq ovlovchilar degan gruppalar bor-da, bunaqa gruppalar juda ham ko'p. Endi bu agar televideniyada ko'rayotgan odamlar bo'lsa, bu bir targ'ibot ham bo'ladiki, biz inspektorlarimiz mana shu gruppalarga ulangan hammasi. Oddiy fuqaro sifatida ulanamiz-da, o'shda noqonuniy oldi sotdilar bo'ladi ko'pincha hayvonlarni. Ayniqsa qizil kitobga kirilgan burgut, lochinlarni yoki bo'lmasam qanaqadir hayvon qushlarni noqonuniy savdolari ham bo'ladi. Mana shular bo'yicha ham biz kurashib boramiz doimiy. O'sha yerda oddiy fuqaro bo'lib noqonuniy hayvonni yoki qushni sotib oladigan odam bo'lib borib, bu bo'yicha ham qarshi kurash olib boryapmiz. O'sha ijtimoiy tarmoqda shunaqa 1-2 marta reyd qilganimizdan keyin hattoki o'shanaqa targ'ibot ham ijtimoiy tarmoqlar orqali sotish ham ancha kamaygan hozirgi kunda. Ov qilish uchun qaysi tashkilotdan ruxsatnoma olinadi? Bu bo'yicha aytib o'tadigan bo'lsa, respublikamizda ovchilik O'zbekiston ovchi va baliqchilar uyushmasi mavjud. 50 mingga yaqin muddatda bu yerda atrofida bu yerga ovchilar a'zolari bor. Har bir viloyatda ularning uyushmani birlashmalari bor. Respublikamiz O'zbek ovchi va baliqchilar uyushmasiga murojaat qilinadi. Bu yerda har bir fuqaro yoshiga qarab 21 yoshdan oshgan o'sha fuqaro ovchilik bo'lishi mumkin. Undan ham qachon bu yerda ovchilik minimumlarini topshirib, ovchilik badallarini to'lab ovchilik uyushmasiga a'zo bo'lish mumkin. Har bir ovchilik badaliga yillik badal belgilanadi, yillik. Undan tashqari har bir ov uchun Davlat ekologiya qo'mitasidan yillik ajratiladigan norma, hali kvota ajratilganiga asosan undan ruxsatnoma olish uchun ham mana qushlarga, kaptar, boshqa kaklik uchun alohida to'lov to'lanadi. Badal ovchilik badali esa alohida to'lanadi. Eng kamish haqini, eng bazaviy hisoblash miqdoridan belgilanadi bu. Qo'pol qonun buzilishi bo'lsa, zarar miqdori ko'p bo'lsa va o'simlik dunyosiga yoki hayvon dunyosiga juda katta zarar yetkazilgan bo'lsa, biz tartibimiz bor, qo'shma tartib va bizga beriladi. Aka ham to'g'ri aytdi, boyga 202 moddamiz bor jinoyat kodeksida. Shuni alomatlari jinoyat tarkibi bo'lsa, albatta bunga jinoyat ishi qo'zg'atiladi va tergov yo'li bilan bunga baho beriladi va aybdorlar jazo muqarrariga ta'minlanadi albatta. Bizning O'rmon fondi ov xo'jaliklaridagi yovvoy ov hayvonlarini ko'paytirish, muhofaza qilish bo'yicha ishlar olib boriladi. Ularni har ov mavsumi jarayonidan keyin ularni sanoqlari yurgiziladi va Respublika ekologiya atrof muhitni muhofaza qilish tashkilotiga hisobotlar beramiz. Ovni yakuni bo'yicha ma'lumotlar taqdim qilamiz va kelgusi yilda ov qilinadigan ov hayvonlari uchun talabnomalar, kvotalar ajratish bo'yicha taqsimotlari bo'yicha arizalar kvota ajratish bo'yicha ma'lumotlar taqdim qilinadi. Bundan tashqari faqat ov qilish emas, yovvoy hayvonlarni urchishi, ko'payishi va ularni qishda qurovli kunlarda oziqlanishi uchun oziqlanadigan joylar qilingan, bular uchun mas'ul xodimlar tayinlangan, keyingi kelajak avlodga ayrim turlar yo'qolib ketishlarini oldini olish uchun ilmiy maqsadda foydalanish uchun va har xil kelib ketuvchi qushlarni qo'nishi uchun shart-sharoitlar yaratiladi. Bizning ovchilik xo'jaliklarimizning asosiy vazifalari mana shulardan iborat. Mana hozir yovvoy hayvonot dunyosini kuzatishda ko'pincha o'sha ularni nazoratini olib borishda butun bir hududlar hamma joyi nazorat qilishda imkon juda ham qiyinda. 1,5 mingta inspektor bilan butun O'zbekiston hududi hamma joyini nazorat qilish ancha mushkul ish hisoblanadi. Shuning uchun hozirgi kunda mana shu ekologiya davlat qo'mitasi tomonidan kuzatishlarni
bir zamonaviy metodlar ishlab chiqilganmi yoki ishlab chiqilmoqdami? Undan tashqari o'sha kuzatish oson bo'lishi uchun yoki hayvonlar ro'yxatini doimiy biz bilib turishimiz uchun qaysi hududda bor, qaysi hududda yurgan bilishimiz uchun balkim zamonaviy texnologiyalardan, innovatsion usullardan foydalanishlar ham bo'lmoqdami yoki endi shu ustida biror ish olib borilyapti. Chunki hozir biz mana ko'rib turgan brakonerlik holatlarimiz faqatgina biz bilganlarimizda, biz bilmagan balkim qanchadir holatlar ham bo'layotgan bo'lishi mumkin-ku. Mana shular bo'yicha qanaqangi bir yangi ishlar amalga oshirilyapti? Kuzatish ishlarida, aynan nazorat ishlari bo'yicha. Shu bo'yicha savolim bor edi. Rahmat. Har bir viloyatga bittadan hatto dronlar ham olingan. Uchun bu ov xo'jaliklaridagi, tabiiy maydonlarimizdagi, hududlarimizdagi o'simlik dunyosini noqonuniy kesish yoki tabiatdan qumshag'aldan tortib noqonuniy ov qilishga doir dronlar uchirib nazorat tizimi qo'yilgan. Bundan tashqari hatto bu narsani biz hozir korxonalarda ifloslantiruvchi manbalarda avtomat tizimni qo'yish orqali masofaviy nazorat tizimini ham shu yil o'ziga 40 tadan oshdi. Undan keyingi masala hatto o'rmon xo'jaligida ham yong'inni o'rmon xo'jaliklarida ham o'rmon yong'inlar bo'layotganini biz oldindan bilib uni prognoz qilib qaysi hududlarga bo'lishi mumkin degan endi qaysi kamera bilan biz buni kuzatib olamiz. Qaysi uslub yordamidan degan bu sohada ham hozir ishob boryapmiz. Mana buni 40 dan oshiq korxonaga avtomat tizim yoki har bir hududga dronlar bilan tizimni o'zi mana bizga qo'yib dasturlarimiz bilan hozir moslashtiryapmiz. Amaliyotdagi o'sha kamchiliklarni va tizimni muammolarni bartaraf qilish bo'yicha takliflarimiz ham berib boramiz. Qonunchilikni takomillashtirish bo'yicha yangi qonunchilik qarorlar qabul qilish bo'yicha hozir bu endi jamoatchilikni kuchaytirish kerakda bu tomonda. Savol shunday bo'lyaptiki, ekologiya inspektorlari hammasini nazorat qilishga ulguradimi? Albatta yo'q. Albatta yo'q. Bunga jamoatchilikni, jamoatchilik nazorati kuchayish kerak. Mana aytdingiz-ku boya ijtimoiy tarmoqlarda chiqaryapti. Mayli u fake-mi, boshqami chiqyapti. U уже mana biz davlat idoralari ham vazirlik ham shunga moslashyaptiki, 2-3 soatda munosabat bildirilyapti. O'rganilyapti. Kelgusida yana buni takomillashtirish borasida ishlaymiz albatta. Buni bittasi ham qonun bo'lishi, uni bittasi ham ko'p. Prezidentimizni 2021 yil 76 sonli qaror chiqqan. O'sha qaror bo'yicha haqiqatdan joylarda ekopatrullar tashkil bo'lgan. Bu maqsadli reydlar tashkil qilib kecha kunduz reydlar o'tkazib borilyapti. Mana bugungi kunda menda hisobotlarga qaraganda jami 21 mingdan ortiq profilaktik tadbirlar o'tkazilgan. Bu profilaktik tadbirlar davomida demak 8 milliardga yaqin ma'muriy jarimalar belgilanib, tegishli joylarga taqdimnomalar kiritildi. Yuqorida mana lavhalarni ko'rdingiz, aynan mana shunday lavhalarga siz o'zingiz mana soha vakili sifatida va oddiy bir fuqaro sifatida qanday munosabat bildirasiz? Bularda haqiqatan aytilganda soha xodimlari hammasini nazorat qila olmaydi. Jamoatchilik inspektorlari hozir nazoratga olib, uni joylarda targ'ibot tashviqot ishlarini qilish maqsadga muvofiq deb o'ylayman. Davlat ekologiya nazoratini amalga oshirishda haqiqatan ham hozir shu paytgacha biz inspektorni ko'chaga chiqib, masalan, qo'lda qog'ozlar to'ldirib, hamma narsani ko'z bilan ko'rib, aniqlab nazorat qilib kelganmizda. Hozir endi zamonimiz rivojlanyapti, texnologiya rivojlanyapti, fan texnologiyasiga keldik. Hozir eng katta qilayotgan ishlarimiz birinchi navbatda o'sha ma'muriy xustaliklarni elektron usulda to'ldirish usuliga o'tyapmiz. Ya'ni planshetlar hozir olganmiz. Planshetlarda o'sha joyida huquqbuzar holatini aniqlaganda o'zida inspektor joyida planshetda ma'muriy jarimani to'ldiradi. Bu birinchi yengillik, ikkinchisi o'sha dronlardan foydalanyapmiz hozir. Dronlar mana cho'lli hududlarda yoki tog'li hududlarda juda ham ko'p xarajat jalb qiladi nazorat qilish. Chunki texnika ko'proq yurish uchun benzin kerak. Toqqa chiqish uchun misol uchun yana bir xarajat kerak. Agar biz hozir dronlarni hududlarga uchirib, cho'lli aniq cho'l zonalarda aniqsa dronlarni uchirib, o'sha butun tepadan turib atrofni kuzatib, aynan qayerda qanaqadir holat bo'lsa, o'sha joyga samaradorlik bu ham oshiryapti anchagina. Yana bitta texnologiya joriy qildikki, qo'riqxonalarimiz bor, bilasizlar bizda ekologiya qo'mitasi tasarrufida qo'riqxonalar bor, davlat qo'riqxonalari bor. Mana shu qo'riqxonalarda fotolavushkalar olganmiz hozir. Har bitta qo'riqxonada masalan 100 lab 200 lab fotolavushkalar bor. Joylarda fotoqopqonlar qo'yamiz. Fotoqopqonlarga o'sha hayvonlarni tushganligi yoki masalan qanaqadir holatlar aniqlansa, o'sha fotoqopqonga tushish orqali bu yerda ham hayvonlarning sanog'i bo'lyapti bu yerda. Ham o'sha nazorat bo'lyapti fotoqopqon orqali.
Ve ondan taşkarı, işte qo'riqxonalarimizda Smart Patrol degan platforma joriy qilganmiz. İnspektörlerin faaliyetini, samaradorligini doimiy ravishda işte online kuzatib borish. Bu efekt beryapti ve bunu bize hazır komuta tizimida ham joriy qilmoqchi biz. Bu bo'yicha yaqinda Vazirlar Mahkamasiga taklif kirdik ve hozirgi kunda o'sha body kameralar bilan ta'minlash inspektorlarni, o'sha to'liq planshetni 100% har bitta inspektorga bittadan qilish ve uni o'sha smart patrol inspeksion tizimida ham o'sha smart patrolni joriy qilish rejalashtirib turibmiz. Rahmat fikrlar uchun. Asosan brakonyerlik kechki tun vaqtlarida amalga oshiriladi. Davlat inspektorlari kechki o'sha qorong'u sharoitlarda ham ko'rish qobiliyatiga ega bo'lgan tungi ko'rish moslamalari bilan ham jihozlangan. Ya'ni o'sha tog'li hududlarda brakonyerlikka qarshi reydlar davomida o'sha uyali aloqa vositasidan foydalanish imkoniyati bo'lmagan joylarda, ya'ni o'sha o'rtacha uzoqlikda ishlaydigan ratsiyalar bilan ham ta'minlangan. Ya'ni ushbu qonun buzilish holatlari ko'plab uchraydigan hududlarda hattoki kuchli kameralar ham o'rnatib, o'sha yerda reyd jarayonlarini olib borilyapti. Hayvonlarni tutish muddati bor. Bu 627-chi qonun qabul qilingan ov qilish va ovchilik xo'jaligini yuritish to'g'risida 15 avgustdan 28 fevralga qadar hayvonlarni turlariga qarab tutish muddatlari bor. Bu narsani ko'p ovchilarimiz bilmaydi. Lekin har bitta ovchimizda masalan ov bileti bor. Ov biletini ma'lum qismida ov qilish qoidalari bilan tanishtirilgan, imzo qo'ygan. Lekin o'sha o'zini qo'ygan imzosini masalan qaysi vaqtda ov qilish kerak yoki taqiqlangan davr qanaqa o'shalar tushunmaydi. Undan tashqari ekologiya qo'mitasidan kvota oladi, ruxsatnoma. O'sha ruxsat kvotaga asosan hududlarda ovchilik jamiyatlari tomonidan har bir ovchiga putyovka beradi, ruxsatnoma beradi. O'sha putyovkasida ham qaysi muddatda ov qilish kerak, qaysi nimada ov qilish, qaysi hududda ov qilish kerak, masalan yo'lda katta trassalardan necha metr uzoqlikda yoki daryodan qancha metr uzoqlikda yoki boya tabiiy suv havzalaridan qancha metr uzoqlikda hammasi ko'rsatilganda, o'sha narsalarni ovchilarni ko'p bilmaydi. Undan tashqari mana shu bilmasligini oldini olish uchun nimalar qilish kerak? Aynan tushuntirish ishlarimi, targ'ibot ishlarimi yoki roliklarmi, nimalar qilish kerak? Oldini olish bo'yicha mana har bir viloyatda, respublikada biz mana shu ichki ishlar, ovchilik jamiyati, ekologiya qo'mitasi, sanitariya epidemiologik nazorat markazi va tegishli tashkilot korxonalar bilan birga har yili chora tadbir rejasi ishlab chiqiladi. O'sha chora tadbir rejasi bo'yicha hududlarda targ'ibot ishlari olib borilyapti. Hozirgi kunda mana Telegram kanallarda juda ham targ'ibot ishlarini olib borish ko'paydi. Ilgari masalan Telegram kanallarda olib bormay, hududlarda masalan yig'ilish o'tkazib, boshqa qilib o'tkazdi. Hozir mana Telegram kanallarida ham mana ovchilarni guruhlariga ham tashlab targ'ibotlarni olib borilyapti. Rahmat fikrlar uchun. Aynan xorijiy tajribada nimalarni biz o'zimizga tatbiq etishimiz kerak aynan mavzu doirasida? O'rmon xo'jaligi qo'mitasi xodimlari tomonidan Amerika Qo'shma Shtatlarining o'rmon federali bilan biz hamkorlik yo'lga qo'yganmiz, memorandum imzolaganmiz. Ular bilan biz tajriba almashyapmiz hozirgi kunlarda Zoom platformasi orqali. Ularda olib borilayotgan brakonyerlikka qarshi kurashish, o'rmon yong'inini oldini olish bo'yicha qilinadigan ishlar bilan biz ular bilan fikr almashganimizda ular birinchi navbatda jamoatchilik fikrini o'rganar ekan. Birinchi navbatda jamoatchilik fikrini, jamoatchilik nazoratini yo'lga qo'yilgan ekan. Chunki ularda jamoatchilik nazoratini yo'lga qo'ymasak, bu narsani biz hech qachon oldini ola olmaymiz, deyapti. Ular Amerikada shunaqa fuqarolarning o'zining pozitsiyasi bor, shu tabiatga nisbatan, hayvonotga nisbatan o'sha hayvonotim dunyosi, o'simlik dunyosi ham o'sha jamoatchiga, o'sha fuqarolarga kerakligini tushunib yetganligi uchun ularda jamoatchilik nazorat juda kuchli yo'lga qo'yilgan. Ikkinchidan ularda zamonaviy texnologiyadan foydalanish juda samaradorligi yuqori darajada ekan. Ularda har bir o'rmon xo'jaligining kirish nuqtalariga, kirish joylariga kuzatuv kameralari yo'lga qo'yilgan, datchiklar yo'lga qo'yilgan. Masalan, yong'in chiqish xavfini aniqlaydigan datchiklar qo'yilgan. O'sha hududlarda onlayn tarzda rejim olib boriladi. O'shandan samarali foydalanish yo'lga qo'yilganligini biz ulardan o'rgandik. Bu Amerika tajribasi ham bizdan ham oladigan anaqalarimizni tajribalarimizni o'rganib chiqib, shunaqa bizga fikr beryaptiki, birinchi navbatda jamoatchilik nazorati va jamoatchilik fikrini inobatga olinglar. O'sha yashayotgan hududning fikrini birinchi navbatda inobatga olib, qonun loyihalarida ham ishlab chiqilayotgan qonun fikrlarini ham
birinchi navbatda o'sha narsaga e'tibor bersalaring, kelajak jamoatchilikning o'zi sizlarga ko'makchi bo'ladi, o'zi sizlarga yordam beradi deyapti-da. Agar jamoatchilik fikrini hech qachon inobatga olmasalaring, ular bilan ishlash yo'liga to'g'ri yo'l qo'ymasalaring, bu tizim samarasiz bo'ladi deyapti-da. Shundan keyin biz albatta biz har bir o'zimizni o'rmon xo'jaliklarida olib borayotgan ishlarimizda shu o'sha hududga yaqin hududdagi mahalla aholi faollari bilan birgalikda ish olib boramiz. Shunaqa ish qilinsa, shunaqa holat aniqlansa, shunaqa narsa bo'lsa, shunaqa bo'lsa deb biz ularni fikrlashganmiz. Ular bizga masalan e'tiroz bildirmasdan biz bilan hamkorlikda ishlashga yo'l qo'yilyapti asta-sekinlik bilan. Chunki u hududdagi o'simlik dunyosi ko'p bo'lsa, o'sha mahalliy aholiga foyda. Ekoturizm yo'l qo'yiladigan bo'lsak, sayyohlar oqimi ko'paygandan keyin ularda masalan uy mehmonxonalari xorijdan kelib chiqqan o'sha mahsulotlardan chiqargan mahsulotlarni oladi. Ular manfaatdor bo'ladi. Aholiga foyda. Ha, aholiga foyda bo'ladi. Shu narsani e'tiborga olib, hozirgi kunda o'sha biz Zomin milliy tabiat bog'ida Jahon banki bilan hozir kelishuvga erishganmiz. O'shani loyihalashtirish bo'yicha Zomin milliy tabiat bog'ini shu kuzatuv kameralarini yo'lga qo'yib, o'sha nazoratni qo'yish rejalashtirganmiz. Bu eksperiment tarzida yo'lga qo'yiladi. Agar shu narsa bizga ham biz Amerikadagi bergan ishni bersa, biz qolgan o'rmon xo'jaliklarimizga, milliy bog'larimizga ham xuddi shunaqa usulda yondashamiz. Biz asosan. Rahmat fikrlar uchun, hurmatli ishtirokchilarimiz, ekspertlarimiz, albatta savollar doirasida javob berdingiz va albatta mana jamoatchilik nazorat haqida gapiryapmiz. Jonivorlarni, umuman daraxtlarni, tabiatni tili yo'q, bizga azor beryapti deb ayta olmaydi. Shuning uchun har bir inson mana shu jamoatchilik nazoratini kuchaytirib, vijdonan o'sha insoniy tuyg'ularini anglashi kerak va bunday holatlar bo'lsa, albatta bir-birimizga jamoatchilik nazorati ostida bunday qilma deya olishimiz kerak. Shundagina muammolar kam bo'ladi, muammolar girdobi kam bo'ladi va bugungi mavzu nuqtai nazaridan bildirgan fikrlaringiz, albatta har biringizning shaxsiy qarashlaringiz teletomoshabinlarimizning fikrlaridan farqli o'laroq bo'lishi mumkin va bu borada hurmatli teletomoshabinlar fikrlaringizni kutib qolamiz va bugungi tashrif uchun barchangizga minnatdorlik bildiramiz. Mahalla telekanali Minbar dasturida yana muhim mavzularda ko'rishguncha omon bo'ling deymiz. Sog' bo'linglar.